Aziza, to'xtang, sizda gapim bor. To'xtang. Menga qarang, erkakmisiz o'zi? Bir yildan beri ketimdan yurasiz. Niyatingiz jiddiy bo'lsa, sovchi jo'natgan bo'lardingiz. Bilib qo'ying, qachonki sovchilarni jo'natsangiz, o'shanda siz bilan gaplashaman. Мужик. Baribir siz maniki bo'lasiz. Ertaga yo'q yuzga sovchi bo'ladi. Ya ya ana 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 ana. Shpoma aka, aka. 200 mingdan yer oldirman. Akalar, akalar, sovchilikka borish kerak. Sovchilikka 1 million bo'ladi. Zamonaviy sovchilar uyimizga har kun kelar. Yurak yurar duk duk, soat o'tar tuk tuk. O'ng qo'lda qizil darvozali uy. Shu shuymi? Shu. Onaginalarni emsin. A kelinni ham zo'ridan topsan. Ha, zo'ri. Opa popasi yo'qmi? Jiyan ishing hal, tamom. Xo'sh, nima uchun keldinglar? Ha, sizda bir Yaxshiroq ish yo'qmi aka? Mana gul bor ekan, bizda bir bulbul bor. Ha, o'shanga qulchilikka keldik. Ha, sovchilik, sovchilikka. Qayerda turasizlar? Ha, oldin Qo'yliq mustun tagida turardik. U yerda ish to'xtaganda hozir. Hozir uch qahramon tomonga ko'chganmiz. U yoqda ish zo'rda. Kuyov bolani topish tutish qanaqa? Ya 1 million berganiga qaraganda yaxshi topadi. O, nima deb tashlayapsizlar? Va bizdan ko'ra ko'p topadi. Zo'r topadi, zo'r. To'yni qachonga qilmoqchisizlar? To'ynimi? To'yni keyingi yil qilamiz deng. Shu yil yig'ib qo'ygan pullarimiz hammasiga Xonsaroydan uy olib, remont qilib, yangi uyga kelinni tushiramiz deng. Ha, keyingi Bu yil yiqqan pulimizdan Xonsaroydan uy olib, keyingi yil yangi uyga kelin tushirar ekanmiz. Gumbara qasr, gumbara qasr. Shohijaxon o'g'lim, mana bu 1 millionni olingda. Ikkita mardikor gaplashing. Uyni jinniday qilib tozalab qo'ysin, tushunarlimi? Bo'ladi, ada. Mayli, biza bir maslahatlashib javobini aytaveramiz. Mayli xudojon, sog' bo'ling. Aynan ay sizdan. O'g'riman. Martir xudo, sog' bo'ling. E, o'lib yuboring. 2 dollar olsangiz bo'lardi-ku. Bitta o'lanida bitta. Bitta deysan. Voy, mana shlankacham. Sovchilaringizni vaqtliroq jo'natsangiz bo'larkan a? Endi men sizga ishonaman. Erkak kishi bitta gapiradi, bo'g'irsoqcham. Xudolar, tinchlikmi? Kecha ish bor degani o'sha pulni begona qilmaylik deb keluvdik. Bilasiz, hozir to'y qilish qiyin. Ozgina pardamizga yetmay turibdi-da. Xudog'ay, 900 bersangiz yetadi. C'è la barra da stisa, vedi, c'è la dor.